Yurtimizda internet blogging sohasini va blogerlar faoliyatini rivojlantirish, shuningdek global axborot almashinuvi davrida ijtimoiy mas'uliyatli blogerlarni rag'batlantirish. Bu blogerlar chempionatining asosiy maqsadi. Joriy yilning 12-aprelda start berilgan chempionat nihoyasiga yetdi. Poytaxtimizda uning yakuni bo'yicha g'oliblarni taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Bu yilgi chempionat avvalgilardan tamomila farq qildi. Bu unda 287 nafar ishtirokchi qatnashgani. Blogerlar ko'targan mavzularning saviyasi va dolzarbligi bilan ahamiyatlidir. Insonlarimizdagi faollik, xalqdagi faollik uyg'ongan. Ilgaridagi, avvalgidagi o'ylab, qo'rqib, ayrim joylarda istihola qilib yozishlar yo'q. Insonlar o'zi o'ylagan narsani, o'zini dardini, o'zini muammosini, o'zini fikrini qo'rqmasdan bildira olyapti. Buni mana shu chempionat davomida kelgan blog postlarni o'qiganda ko'pchilik tan berdi. Yakunda bloger Shahnoza To'raxo'jayeva birinchi o'rinni, Xushnudbek Xudoyberdiyev, Muzaffar Qosimov chempionatning ikkinchi o'rinini egalladi. Yana 4 nafar blogerning ijodiy ishi 3-chi pog'onaga munosib ko'rildi. Ochig'ini aytsam, bunaqa natijaga erishaman deb o'ylamagandim, kutmagandim, chunki chempionatda mana 400 ga yaqin blogerlar ishtirok etishdi. Ularning ko'pchiligi aksari tajribali, avvalgi chempionatlarda ishtirok etib, sovrindor o'rinlarni olishgan, g'olib bo'lishgan blogerlar edi. Men o'zimni umuman yaqindan boshlab bloger deb hisoblay boshladim. To'g'rirog'i menga boshqalar blogersan deb aytishgandan keyin bunaqa natijani ochig'i o'zim ham kutmagandim, lekin hakamlar hay'ati, jamoatchilik shunga loyiq ko'rdi. Mamnunman albatta. Musobaqada o'z qiziqishini bildirgan ko'plab davlat va nodavlat tashkilotlar tomonidan 25 nafar bloger turli nominatsiyalarda taqdirlandi. Hamkasbimiz O'zbekiston 24 telekanali jurnalisti Aziza Qurbonova chempionatning eng faol ayol blogeri nomiga sazovor bo'ldi. Mana shu nominatsiya bo'yicha meni hozir Birlashgan Millatlar tashkilotining taraqqiyot va tiklanish dasturi qo'shma loyihasi, Xotin-qizlar qo'mitasi o'rtasi qo'shma loyihasiga ko'ra taqdirlashdi. Men bunda juda ham xursandman. Umuman olganda, bilasizmi, bu chempionat biror bir o'rin yoki biror bir sovg'a yoki biror bir e'tirof uchun emas. Bu odamlar o'rtasida bugun O'zbekiston aholisining ijtimoiy kayfiyati qanday? Ularning qanday muammolar tashkil soladi? Ular nima orzular bilan yashayapti-yu, qanday tahlillarni ular o'zicha ko'ra bilyapti? Mana shunaqangi takliflarni, tashabbuslarni davlat tashkilotlari tomonidan yig'ib olish uchun ham yaxshi imkoniyat bo'ldi deb o'ylayman. Chempionat 3-chi bor o'tkazilganiga qaramasdan, ilk bor asl vazifasi bo'lmoq jamoatchilik fikrini shakllantirish. Jamiyatimizdagi illat va kamchiliklar, muammolarga nafaqat xalqimiz, balki mutasaddilarning ham e'tiborini qaratishga xizmat qildi. Charasomonova va Sherzod Olmasov, O'zbekiston 24 telekanali uchun.